qaysi ichimliklar haqiqatdan ham qondagi qand miqdorini pasaytirishi isbotlangan va bu ichimliklarni qancha miqdorda iste'mol qilish kerak va qachon iste'mol qilish kerak? Bu ichimliklarni organizmga zararli tomoni yo'qmi? Bugun shu haqida chuqurroq gaplashib o'tamiz. Birinchi navbatda qandli diabeti bor insonlar agar haqiqatdan ham qondagi qand miqdori yuqoriligi aniqlangan bo'lsa va diagnoz qandli diabet deb qo'yilgan bo'lsa, birinchi navbatda diyetaga amal qilishni boshlashadi. Diyetaga deganda o'sha shirinliklarni cheklab, o'rin-o'rin shirin mahsulotlar, ya'ni sahr zaminitellar, shakar o'rniga o'tadigan qo'shimchalarni iste'mol qilishni boshlashadi. Va hozirgi paytda o'sha zamon rivojlanishi bilan birga alohida magazin do'konlarda alohida rastalar mavjud. Ya'ni o'sha rastalarda diabetiklarni alohida rastalari bo'ladi va o'sha yerdan ko'proq mahsulotlarni olib, har xil turdagi pechenye yoki har xil turdagi sahrga, shakarga o'rindosh bo'lgan qo'shimchalarni iste'mol qilishga harakat qilishadi. Mahsulotlar tarkibiga agar qaraydigan bo'lsangiz, ustiga bez добавления сахара, ya'ni o'sha shakar qo'shilmagan deb yozilgan bo'ladi. Agar haqiqatdan ham shakar qo'shilmagan bo'lsa, o'ringa o'rin nima qo'shilgan ekan deb agar siz ingredient ko'radigan bo'lsangiz, ya'ni tarkib nimadan tashkil topgan degan bo'lsangiz, tarkibga maltoza, fruktoza yoki saxaroza, shunga o'xshash qo'shimchalarni qo'shilgan bo'ladi. Lekin bu uglevod haqiqatdan ham shakar emas, lekin boshqa turdagi uglevod hisoblanadi. Bu uglevod shakar bo'lmasa ham o'ringa o'rin shakar o'rniga tushib, sizda qonday qand miqdoringizni ko'tarishi isbotlanadi. Chunki siz agar bu mahsulotlarni iste'mol qilib boradigan bo'lsangiz, bu uglevod sanaladi va organizm uchun to'g'ridan-to'g'ri qonday qand miqdorini ko'tarishiga sabab bo'ladi. Organizmga hech qanday farqi yo'q. Sizning qoningizga qand miqdori tushyaptimi, shakar tushyaptimi, maltoza tushyaptimi, fruktoza tushyaptimi, baribir qonday qand miqdori ko'tarilaveradi va bu shunchaki marketingviy xod deydi. Ya'ni o'sha marketing yo'llari bilan o'zi diabetiklarni alohida rastalarni o'ylab topishgan va o'sha diabetiklar iste'mol qilishi mumkin bo'lgan pechenyelar, har xil turdagi pirojnilar yoki non mahsulotlari, shunga o'xshash mahsulotlarni iste'mol qilib borishadi. Bu esa to'g'ridan-to'g'ri noto'g'ri ko'rsatma hisoblanadi. Agar siz haqiqatdan ham qonday qand miqdorini pasaytirishga harakat qiladigan bo'lsangiz, birinchi ichimlik bu stevia hisoblanadi. Stevia bu shakar o'rniga o'tadigan va choyga yoki kofega qo'shimcha tarzda iste'mol qilishingiz mumkin bo'lgan mahsulotlardan biri hisoblanadi. Stevia bu tabiiy o'simlikdan tayyorlangan va o'zida shirin ta'm qoldiruvchi alohida qo'shimcha hisoblanadi. Buni haqiqatdan ham siz stevia iste'mol qilib boradigan bo'lsangiz, qonday qand miqdori hech qanday ko'tarilmaydi. Va bu esa sizni hamma tomonlama yordam beradigan qo'shimcha hisoblanadi. Qand miqdoriga ta'sir qilmaydigan keyingi ichimlik bu kofe hisoblanadi. Kofe qandli diabeti bor insonlar uchun xohlagancha mumkin. Albatta sizga 3-4 chashkalab yoki 5-6 ta chashkalab kofe ichish tavsiya qilinmaydi, chunki yurak qon tomir sistemasi uchun zararli odatlardan biri hisoblanadi. Kofein bu stimulyator, simpatik nerv sistemasini oshirishi mumkin. Lekin siz kofega hech qanday sut mahsulotlari yoki sut, o'rin-o'rin shakar, shunga o'xshash mahsulotlar qo'shmasdan shunchaki qora kofeni o'zi yoki stevia qo'shib sal ta'm berib iste'mol qilib boradigan bo'lsangiz, bu sizda qonday qand miqdoringizga hech qanday ta'sir ko'rsatmagan holatda va sizga bir qo'shimcha ta'm bo'lish maqsadida buyuriladigan va xohishingizga qarab iste'mol qilish mumkin bo'lgan ichimliklardan biri hisoblanadi. Qand miqdoriga ta'sir qilmaydigan keyingi ichimlik bu oddiy suv hisoblanadi. Oddiy suv yoki gazirovanный suv yoki gazlangan suv bo'lishi mumkin. Farqi yo'q. Qanday mineral suv bo'lishidan qat'iy nazar, bu suvni qandli diabeti bor insonlar ko'proq iste'mol qilib borish tavsiya qilinadi. Qandli diabeti bor insonlar agar diabetni asoratlari rivojlanmagan bo'lsa, ya'ni yurak yetishmovchiligi holatlari yoki buyrak yetishmovchiligi holatlari yoki tanada shishlar bo'lmaydigan bo'lsa, yetarli miqdorda suyuqlik iste'mol qilib borish bemorga tavsiya qilinadi. Yetarli miqdorda suyuqlik bu odatda har 1 kilogramm vaznga 30 ml suyuqlik, bu sutkalik o'sha organizmdagi har 1 kilogramm vazn uchun kerak bo'ladigan suyuqlik hisoblanadi. Lekin bemorda yuqorida sanab o'tilgan kasalliklar, ya'ni qandli diabetni asoratlari, yurak yetishmovchiligi yoki buyrak yetishmovchiligi holatlari, yurakda fraksiya misol uchun 55% dan 70% gacha normal ko'rsatkichni ko'rsatib turgan bo'lsa, 55% dan past ko'rsatkichni ko'rsatib turadigan bo'lsa, ya'ni yurakning nasos funksiyasi, ya'ni qon otib berish funksiyasi past ko'rsatkichni ko'rsatib turadigan bo'lsa, yoki bundan tashqari buyrakdan ajraladigan kreatinin va mochevina ko'rsatkichlari qonda yuqori ko'rsatkichni ko'rsatib turadigan bo'lsa, bu holat buyrak yetishmovchiligi deb ataladi va bu holatda yetarli miqdorda suyuqlik iste'mol qilib borish har 1 kilogramm vaznga 30 ml ni tashkil qilmaydi. Agar siz yetarli miqdorda, ya'ni har 1 kilogramm vaznga
insonga 30 ml suyuqlik iste'mol qilib boradigan bo'lsangiz, bu tana bo'ylab joylashgan bo'shliqlarda, qorin bo'shlig'ida yoki o'pkalar atrofida joylashgan o'sha o'pka bilan bog'liq bo'lgan plevra bo'shlig'ida va yurak atrofida joylashgan perikard bo'shlig'ida suyuqliklar yig'ilib qolishiga sabab bo'ladi. Chunki bu yurakni o'zini funksiyasi qon o'tib berish funksiyasi yetarli bo'lmaganligi hisobiga va buyrakda bog'liq bo'lgan muammolar hisobiga bu holat, ya'ni suyuqlik yig'ilib qolish ehtimoli juda ham katta bo'ladi. Shuning uchun bu insonlar faqat og'iz namlab turadigan bo'lsa, shuni o'zi yetarli miqdorda bo'ladi. Agar yuqoridagi kasalliklarni, ya'ni kreatin mochvinani normaga qaytarib, fraksiyani normaga ko'taradigan bo'lsak, bu holatlar keyinchalik o'sha suyuqlik yetarli miqdorda suyuqlik iste'mol qilib borish, ya'ni oddiy suv iste'mol qilib borishga to'g'ridan to'g'ri ko'rsatma bo'ladi. Lekin ahvol og'ir bo'lib turgan holatda, ya'ni o'sha buyrakda muammo bo'lib tursa yoki yurakda muammo bo'lib turgan bo'lsa, siz sog'lom inson suv iste'mol qilib borib qanday iste'mol qiladigan bo'lsa, siz ham xuddi shunday suv iste'mol qilishingiz mumkin emas degani. Bundan tashqari qandli diabetning ikkinchi tipi bor insonlar yoki birinchi tipi bor insonlar biladimi? Farqi yo'q. Qanday bo'lishidan qat'iy nazar, odatda boshqa kasallik bilan og'rigan insonlarga qaraganda qonlari quyuq bo'ladi va har doim bu insonlar suyuqlik yo'qotgan holatda, ya'ni o'sha обезвоживание holatida yurgan bo'ladi. Agar bu bemorni gematokrit ko'rsatkichini ko'radigan bo'lsak ham, xuddi shunday bemorda 50% dan yuqori gematokrit ko'rsatkichi kelib chiqadi. Bu degani qon o'ta quyuq degani va bu holatda qon suyultirish maqsadida ham yetarli miqdorda suyuqlik iste'mol qilib borish bu bemor uchun juda ham muhim holatlardan biri hisoblanadi. Bundan tashqari qonda qand miqdoriga ta'sir qilmaydigan yana bir qo'shimcha mavjud, bu eritrit deb hisoblanadi. Eritrit bu o'sha steviyaga o'xshash qo'shimcha hisoblanadi va buni siz bemalol choyga yoki qo'shimcha kofega qo'shib iste'mol qilib borishingiz mumkin. Bu steviyaga qaraganda boshqacharoq turdagi sahar zamenitel hisoblanadi. Agar siz buni iste'mol qilib boradigan bo'lsangiz, bu shunchaki kam miqdorda kilokaloriya ko'proq ishlab chiqaradi va bu holat hech qanday sizni qondagi qand miqdoringizga ta'sir qilmagan holatda ketadi. Eritrit oxirgi izlanishlar natijasida onkologiyaga sabab bo'ladi degan insonlar ham juda ham ko'p bo'ldi. Eritrit ko'p miqdorda iste'mol qilib boradigan bo'lsa, onkologiya keltirib chiqarar ekan deb ko'pchilik so'raydi. Yo'q, bu holat noto'g'ri hisoblanadi. Ilmiy izlanishlar natijasida, sichqonlarda qilingan ilmiy izlanishlar natijasida bu holatlar, ya'ni eritritni ko'p miqdorda bu sichqonlarga buyurilgan va o'sha yuborilgan eritritdan keyin haqiqatan ham sichqonlarda onkologiya rivojlangan holatni ko'rgan bo'lishingiz mumkin. Lekin odamlarda bu holat sichqonlar bilan odamlarni farqi borligi sababli bu holatda eritrit hech qanday onkologik holatga aloqasi yo'q. Bu holatda siz o'sha yetarli miqdorda buni ham xuddi shunday shakar o'rnida iste'mol qilib boradigan bo'lsangiz, qondagi qand miqdori hech qanday ko'tarilmaydi va onkologiyaga bog'liq bo'lgan holat ham aniqlanmaydi. Yuqorida sanab o'tilgan qand o'rniga o'tadigan har xil qo'shimchalar, stevia, saxaroza yoki har xil fita choylar, bular sizni qoningizga hech qanday qand miqdorini ta'sir ko'rsatmasligi aniq. Bular shunchaki og'izdagi o'sha shirin stimulyatsiya qiladigan, ya'ni o'sha shirinni sezuvchi qo'shimcha retseptorlarga ta'sir ko'rsatgan holatda so'lak ajralishga yordam beradigan holat hisoblanadi. Agar siz bularni iste'mol qilib boradigan bo'lsangiz, o'sha shirinni sezuvchi retseptorlarga ta'sir ko'rsatish natijasida hech qanday insulinga ta'sir qilmaydi. Ya'ni insulin miqdorini ko'tarmaydi ham. Bu holat shunchaki o'sha retseptorlarga ta'sir ko'rsatib, siz o'zingiz o'sha shirin ichimlik ichyapman degan xulosaga kelishingiz uchun kerak bo'ladigan qo'shimchalar hisoblanadi. Lekin bu hech qanday shakar o'rniga o'tmaydigan qo'shimchalar hisoblanadi. Nimalar iste'mol qilish mumkin emas? Birinchi o'rinda mumkin bo'lmagan mahsulotlarga asosiy kiradigan mahsulot bu meva soklari hisoblanadi. Ba'zi meva soklari bu tabiiy deb yozilgan bo'ladi va hech qanday shakar qo'shilmagan bo'ladi. Lekin meva tarkibiga kiruvchi fruktozaga hech kim javob bermaydi. Meva tarkibiga ko'p miqdorda fruktoza kiradi. Bu oddiy glyukozaga qaraganda, ya'ni siz iste'mol qiladigan oddiy o'sha shakardan ko'ra murakkabroq uglevod hisoblanadi. Aynan shu bitta olma bu 4 stakan katta stakandagi Coca-Cola bilan tengma-teng qand miqdorini oshiradigan uglevodlardan biri hisoblanadi. Aynan shu fruktoza bu qiyin hazm bo'luvchi asosiy uglevodlardan biri hisoblanadi. Agar siz kuniga siz mevalar iste'mol qilib boradigan bo'lsangiz va sizda qandli diabet rivojlangan bo'lsa, bu holat qondagi qand miqdorini borgan sari yuqoriga ko'tarilishiga sabab bo'ladi. Keyinchalik esa siz preparat dozasini oshirishga majbur bo'ladigan holat hisoblanadi. Agar haqiqatan ham preparat dozasi oshadigan bo'lsa, siz diyetaga amal qilmasdan turib shunchaki mevalarni iste'mol qilib boradigan bo'lsangiz, bu meva tabiiy-ku, yashil olma yoki o'sha pishmagan uzum bo'lishi mumkin, nordon uzum bo'lishi mumkin yoki nordon mevalar bo'lishi mumkin, bular malina bo'lishi mumkin. Shunga o'xshagan mahsulotlarni siz iste'mol qilib boradigan bo'lsangiz, baribir qondagi qand miqdori ko'tariladi, chunki har bitta nordon meva tarkibida ham xuddi shunday bu fruktoza bo'ladi. Fruktoza bu mevaga nordon ta'm berib turishi mumkin bo'ladi.
Aynan shu natijasida sizda qonday qand miqdori ko'tarilish holatlari vujudga kelishi mumkin. Mevadan ko'ra meva soklari esa ko'proq o'zida fruktoza saqlaydi va bu holat hech qanday o'sha meva soklariga shakar qo'shilmagan bo'lsa ham organizm uchun, ayniqsa qandli diabeti bor insonlar uchun yuklama hisoblanadi va bu uglevodni qandli diabetning ikkinchi tipi bor insonlar o'zlashtira olmaydi. Mumkin bo'lmagan keyingi ichimlik bu alkogol hisoblanadi. Alkogolni qanaqa turi bo'lishidan qat'iy nazar, qanaqa protsentdagi alkogol bo'lishidan qat'iy nazar, bu alkogol bu uglevod manbai hisoblanadi. Uglevod, ya'ni o'sha qanddan, ya'ni shakardan alkogol hosil bo'ladi. Lekin shu alkogoldan xuddi shunday yana uglevod hosil bo'lish jarayoni, ya'ni glikoneogenez jarayoni rivojlanish ehtimoli juda ham katta bo'ladi. Birinchi navbatda bu jigarda hosil bo'ladigan uglevodni bloklaydigan holat hisoblanadi va to'g'ridan-to'g'ri o'sha etil va spirtdan to'g'ridan-to'g'ri uglevod, ya'ni o'sha glyukoza hosil bo'lish ehtimoli juda ham yuqori bo'ladi. Siz bir vaqtning o'zida ham gipoglikemiyaga tushasiz va keyinchalik birinchi sutkadan keyin giperglikemiya holati, ya'ni o'sha yuqori miqdorda qonday qand miqdori rivojlanish ehtimoli katta bo'ladi. Aynan shuning uchun ham agar siz qandli diabet ikkinchi tipi bilan og'rigan bo'lsangiz va siz diyetaga amal qilib boradigan bo'lsangiz va ora-orada alkogol iste'mol qilib turadigan bo'lsangiz, bu holat to'g'ridan-to'g'ri sizni diyetangizni nolga chiqaradi va sizda bu olib boriladigan o'sha davo chorasini ham xuddi shunday nolga chiqaradigan holat hisoblanadi. Aytib o'tilgandek, chunki alkogol bu jigardan to qondagi glyukozagacha ta'sir ko'rsatuvchi eng asosiy o'sha organizmga nojo'ya ta'sirga ega bo'lgan mahsulotlardan biri hisoblanadi. Qandli diabeti bor insonlar qabulga kelgan vaqtda yoki onlayn konsultatsiya vaqtida umuman hech qaysi mevalar mumkin emasmi? Bundan buyog'iga umrim oxirigacha mevalar iste'mol qilmaymanmi deb ko'pchilik so'raydi. Yo'q, albatta bu vaqtinchalik holat hisoblanadi. Agar sizda haqiqatan ham klinik remissiya holati aniqlanadigan bo'lsa, ya'ni qandli diabet, qonday qand miqdori kamida 2 oy davomida normadan ko'tarilmaydigan va preparatlardan siz to'liq chiqqan bo'lsangiz, bu holat klinik remissiya deyiladi va aynan shu klinik remissiyaga bog'liq bo'lgan holatda sizda mevalar buyuriladi. Qandli diabetning ikkinchi tipini klinik remissiyaga tushirish va qandli diabetni butunlay davolash haqida biz har oyda sog'lomlashtirish programmasini o'tkazib boramiz. Bu sog'lomlashtirish marafoni har oyda o'tkazib boriladi va har oyda 25 ga yaqin bemorlar shu kasallikdan to'liq sog'ayib ketish imkoniyatiga ega bo'lishadi. Bu holat sizda ham amalga oshirishimiz mumkin. Marafon haqida to'liq ma'lumotni siz Telegram kanalida olishingiz mumkin. Telegram kanal silkasini videosida belgilab qo'yaman. Mevalar haqida aytib o'tayotgandik. Agar sizda haqiqatan ham klinik remissiya holati aniqlangan bo'lsa, ya'ni siz preparatlardan chiqqan bo'lsangiz va keyinchalik o'sha preparatlarsiz 2 oy davomida qonday qand miqdori normal ko'rsatkichni ko'rsatib turgan bo'lsa va boshqa analizlar hammasi joyida ko'rsatiladigan bo'lsa, bu holatda sizga ba'zi mevalar mumkin bo'ladi. Mumkin bo'lgan mevalarni siz uchun kerak bo'ladigan qo'shimchalarni men hozir sanab o'taman. Birinchi o'rinda mumkin bo'lgan mahsulot bu avokado, keyingisi kivi, qulupnay, malina va greypfrut kabi qo'shimchalar. Bular qonday qand miqdorini nisbatan yuqoriga ko'tarishi mumkin, lekin yana bir bor eslatma tarzida aytib o'tmoqchiman. Yuqoridagi mevalar faqat klinik remissiyaga erishgan insonlar uchun mumkin bo'ladi. Lekin ba'zi insonlar bo'ladi, klinik remissiyaga erishmasdan turib, yuqorida sanab o'tilgan mevalarni iste'mol qilib qo'yishadi. Ya'ni shoshib qo'yishadi. Bu holatda qonday qand miqdori klinik remissiyaga tushmasdan turib birdaniga ko'tarilishni boshlaydi. Va bu holat, ya'ni sizda shu paytgacha olib borilgan o'ta qattiq diyetaga ta'sir ko'rsatadi. O'ta qattiq qilingan diyeta bu ozmuncha mehnat emas. Buni diabeti bor insonlar ham juda ham ko'pchiligi bilib o'tirishdi va bu holat diyeta oddiy diyeta hisoblanmaydi. Ko'p narsalardan voz kechiladi va ko'p narsalarni iste'mol qilmaslikka majbur bo'lishadi. Qonday qand miqdorini oshiradigan va fruktoza miqdori tarkibida juda ham yuqori ko'rsatkichni ko'rsatib turgan mevalar bular. Birinchi navbatda o'sha shirin nok bo'lishi mumkin yoki shirin olma bo'lishi mumkin va o'ta shirin uzum va qovun, tarvuz shu kabi qo'shimchalar bular o'zini tarkibida birinchi navbatda suv va o'ta katta miqdorda fruktoza va tarkibida ko'p miqdorda boshqa turdagi uglevodlarni saqlaydigan mahsulotlar hisoblanadi. Shuning uchun yuqorida sanab o'tilgan mahsulotlar iloji boricha klinik remissiyaga tushgan bemorlarga ham tavsiya qilinmaydi. Chunki qonday qand miqdori yana bir bor ko'tarilishi ehtimoli va qandli diabetning ikkinchi tipi yana ham rivojlanish ehtimoli juda ham katta bo'ladi. Shuning uchun bu holatni iloji boricha sizga tavsiya qilmagan bo'lardim. Yuqoridagi ma'lumotlar faqat o'sha mumkin bo'lgan ichimliklar edi va mumkin bo'lmagan ichimliklar edi.
Lekin bundan tashqari qandli diabetning ikkinchi tipida muhim bo'lgan asosiy yana ikkita holat mavjud. Bu dieta va sog'lom turmush tarziga amal qilgan holatda jismoniy faollik hisoblanadi. Dieta va jismoniy faollik bu eng asosiy qonun qoidalardan biri va sizga vrachingiz tomonidan buyurilgan qaysidir dorilar, qo'shimcha tartibda buyurilgan dorilar, metformin guruhiga kiruvchi dorilar bo'lishi mumkin yoki empagliflozin, dapagliflozin, amaril kabi preparatlarni siz iste'mol qilib boradigan bo'lsangiz va siz dietaga hech qanday amal qilmasdan turib, shunchaki siz yuqoridagi o'sha mahsulotlarga amal qilib, ya'ni o'sha mumkin bo'lgan ichimliklar, mumkin bo'lgan ichimliklarga amal qilib boradigan bo'lsangiz, bu albatta qonday qand miqdoriga qanchadir ta'sir ko'rsatishi mumkin, lekin to'liq emas. Asosiy qonday qand miqdoriga ta'sir qiluvchi birinchi o'rinda kerak bo'ladigan holat bu normal massa tela hisoblanadi. Ya'ni o'sha tana vazni normal ko'rsatkichni ko'rsatib turgan bo'lishi kerak va qorin aylanasi insulin rezistentness yuqori bo'lgan insonlarda 92 sm erkaklar uchun va ayollar uchun 80 sm gacha normal ko'rsatkich hisoblanadi va sizdagi insulin miqdori har doim nazoratda bo'lishi kerak bo'ladi. Agar siz yuqorida sanab o'tilgan holatlarga amal qilib boradigan bo'lsangiz, bu holat ham xuddi shunday sizni qonday qand miqdoringizga tezroq normal ko'rsatkichga ko'rsatib va siz tezroq klinik remissiyaga tushib, sog'lom hayotga qaytish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Bugungi video shulardan iborat edi. Agar sizga video foydali bo'lgan bo'lsa, like qo'yishni unutmang. Savollar bo'ladigan bo'lsa, albatta izohlarda yozib qoldiring. Eng ko'p berilgan bir xil savoldan kelib chiqqan holatda biz keyingi videoni ishlab chiqishga harakat qilamiz. Sog' bo'ling.